kiber urush, kiber terror degan narsalar demak avj olib bormoqda. O'zbekiston mana shu maydonga kirib keldimi, demak mana shu narsalarga tayyor turish kerak. Aynan mana saytlarga yoki davlat tashkilotlariga mana o'tgan yili deylik kundalik uzni buzishdi yoki senat uz buzildi va hokazo mana bulardan nima manfaat bor? Hozirgi kunda o'sha davlatlar o'rtasidagi raqobat yoki masalan qaysi turmanda desak kurash hozirgi kunda nafaqat real dunyo balki virtual dunyoda ham ko'chgan. O'zbekiston mana shu maydonga kirib keldimi, demak mana shu narsalarga tayyor turish kerak. Sababi bu yerda ham baribir kurash bor. Qaysidir davlatda resurslarga bo'lgan nima deydi, resurslarga qo'lga kiritishga bo'lgan harakatlar bor. Qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, hozirgi kunda o'sha kiber urush, kiber terror degan narsalar demak avj olib bormoqda. Bular ham bor. Endi maqsad etib turli xil bo'lishi mumkin. Qaysidir davlatlar manfaat yoki qaysidir yana bitta narsa bor. Endi qaysidir guruhlar o'zini tipa naqasini sho'xlik ko'rsatib sho'xlik qo'yish yoshi anaqalar. Mana shu anaqalar umumiy anaqalar ham bor. Endi bu yerda maqsad har xil ko'rish mumkin. Lekin bu jiddiy narsa. Aynan davlat naqasiga kelib keladigan bo'lsa, bu jiddiy narsa, davlat shunga yarasha. Masalan, davlat imijiga ham yomon ta'sir qiladi-da. Da, eng kamida. Da, juda katta ta'sir qiladi bu narsa.